sizni chaqirtirib eshitaman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, sog'ligingizdami? Rahmat, yaxshimisiz, eshitaman. Men Buxoro viloyati Qorako'l tumanidan telefon qilyapman-da. Ha, avval murojaat qilganmisiz yoki birinchi marta? Biz ming marta murojaat qilgan odamlardan. Nima shunday qo'ng'iroq qildi? Men bir narsa hayron qolyapman-da, men shu yerda tug'ilib o'sganman, shu yerda yashayapman. Toshkent bordim o'tgan kunda. Toshkent borganimizda Toshkentda hamma joyda svet yonib to'xtabdi-da. Nimaga Qorako'lda ha deb 3 soatlab, 2 soatlab to'y ko'chadi. Shahardagilar to'ylagan puli Qorako'lliklar ham to'ylayapti, Toshkentdagi yashayotgan odamlar pulini-da. Sababi nima edi bu? Biz qishloqda tug'ilganimizmi, bizlar bu yerda? Sababi shumi? Opajon? Yo, bizlar odam o'rnida ko'rmaydilarmi yo? Men borsam domlar tevaragacha svet yoqib qo'yganlar. O'chirsinlar, bir qishloqdagilar ham mazza qilib yashasin. Bir dunyo, bir marta kelamiz-da. Ertalab turamiz, to'y yo'q. Bachalar darslarga kech qolib borsa. Bizlar ishlarimizga kech qolib borsak. Namoshom kelib, ovqat qilib, bir choy ichamiz, endi svet bo'lmasa. Abu munoqa yashash ham bir oxir bo'ladimi yoki nima bu, yo ko'chib bizlar ham yo shaharga aylaylik, boraylik shu Toshkentga ko'chib, yo bo'lmasa bir chiqib ketaylikda, bu jonga tegdi-da o'zi. Xo'p, tushunaman. Esa familiyangizni aytib qolaman. Barotov Ilhom G'ofurjonovich. Mani arzami Buxoroga Qorako'lga uzatmang iltimos sizdan. Vazirliklardan prezidentga uzating, iloji bo'lsa ko'rib chiqsinlar. Chunki Buxoroga telefon qilib so'rasam, to'ki deydi, yetishtirib shun deydi, neft qozoni bilmayapmiz deydi. Bu shu ham endi gap bo'ldim opa. U neft, neft chiqozadi, to'kchi to'klik ishini qiladi. Hamma joy gaz bosyapti. Toshkentda nima muammo emas. To'k o'chmay ekan ku, men borib keldim, kecha keldim o'zim Toshkentdan-da. Nima narsa shuni ta ko'rib keldim. Bu Qorako'l Buxoroga uzatayotgan bular befoyda, quruq yolg'ondan kelarlarda mashinni yoqib keladida, bunga javob yozishimiz kerak deyiladi. Tushuntirish ishlarini olib bordik deydi. Bizlar lekin bizlar uning gapini tushunib bo'lganmiz. To'g'risida mana mustaqil bo'lganimiz ham necha yil bo'ldi, mana 30 yil bo'ldi. Bular gapini bizlar tushunib bo'lganmiz. Endi buni bir vazirliklardan ko'rib chiqdinglar, opajon, mana arzam oling.